assalomu alaykum barchaga sizlar bilan ushbu videodarsimizda autosomal dominant holda ristillanadigan kasalliklar va autosomal resessiv holda risilanadigan kasalliklar haqida gaplashamiz demak rejalarimiz quyidagilardan iborat birinchisi autosomal dominant holda risilanaigan kasalliklarni ristilanish mexanizmi va ularga qaysi kasalliklar kirishi haqida gaplashamiz ikkinchi rejamizda autosomal resessiv holda reslandigan kasalliklar Bularga va bularga qaysi kasalliklar kirishi haqida gaplashamiz va oxirgi rejamizda keng tarqalgan sistik fibrozis kasalligi haqida gaplashamiz demak boshladik autosomal dominant holda irsiylandigan kasalliklar bunday kasalliklar autosomal dominant holda irsiylanishi uchun bunday gen ya'ni kasallikka sabab bo'luvchi gen autosomal xromosomada bo'lishi kerak va bu genni mutatsiyaga uchrashi dominant holda irsiylanishi kerak bo'ladi ya'ni shu mutatsiyaga uchragan dominant gen qaysi individda bo'lsa o'sha individ kasallanishi kerak bo'ladi sababi dominant bo'lgandan keyin o'zini xususiyatini namoyon qiladi va bu mutatsiyaga uchragan gen kasallikni keltirib chiqaradi demak shu gen dominant gen qaysi individda bo'lsa o'sha individ yuz foiz bu kasallik bilan og'rigan bo'ladi misol uchun ko'rib chiqaylik kasal ona sog'lom ota bilan turmush quradi nimaga kasal onani katta qildim chunki bu autosomal dominant holda lanadi dominant genni katta bilan belgilaymiz va bu kasal ona kasal bo'lishi kerak endi genotipi noma'lum gamozigota dominant bo'lishi ham mumkin yoki getrozigota bo'lishi mumkin bu ikkala holatda ham fenotipi kasal hisoblanadi endi yani ota sog'lom ya'ni sog'lom bo'lishi uchun gamozigota resessiv bo'lishi kerak genotip shunda sog'lom ota bo'ladi endi bu ikkalasi turmush qurgandan keyin farzandlari ichida sog'lomi ham bor kasallanganlari ham bor sog'lomlarni genotipi aniq gomozigota re kasallarni genotipi katta a katta qilamiz hozircha chunki kasallikni ikki xil varianti bor gamozigota dominant va geterozigota holatda ham kasal hisoblanadi endi sog'lom farzandlari gamozigota gomozigota bo'lgandan keyin bu egenni bittasi otadan o'tadi ikkinchisi onadan o'tadi demak onani genotipi ma'lum bo'ldi ona geterozigota ekan bu kasallar ham geterozigota hisoblanadi sog'lomlari gomozigota resessiv hisoblanadi demak kasal ona bilan sog'lom ota turmush qurganida uni avlodlari shu farzandlarida onani dominant geni bo'lsa qaysi birida o'sha farzandlari yuz foiz kasallangan hisoblanadi dominant gen, dominan gen saqlamaydigan farzandlari sog'lom hisoblanadi ya'ni xulosa qilib aytsak dominant genni qaysi individ saqlasa o'sha individ kasal hisoblanadi bunday kasalliklar autosomal dominant holda irsiylanadi ya'ni dominant gen ustun gen hisoblanadi u gen qaysi individda bo'lsa bo'ldi hisob gomozigota holatdami yoki geterozigota holatdami farqi yo'q kasallikni keltirib chiqaradi endi autosamal dominant holda irsiylanadigan kasalliklarga quyidagi kasalliklar kiradi ular birinchisi ahondroplaziya autosomal dominant polisistik buyrak kasalligi femilial adenematooz polipoz femilial giperxolesterolemiya tug'ma gemorragik telangektaziya yoki osler veber rendu sindromi deyiladi tug'ma sferatsitoz hantington kasalligi reframent sindromi marfan sindromi multipl endokrin neoplaziya ya'ni ichki sekretsiya bezida yangi raklar rivojlansa ular ko'pincha autosomal dominant holda irsiylanadi keyingisi miotonik muskulyar distrofiya neyrofibromatoz birinchi va neyrofibromatoz ikkinchi tiplar tuberoiz skleroz kasalligi va von hiindo kasalligi autosomal dominant holda irsiylanadi endi autosomal resessiv holda kasalliklar bunday kasalliklar autosomal xromosomada bo'lishi kerak va bu autosomal xromosomani ikkala gomologik xromosomada resessiv gen bo'lsagina bu kasallik rivojlanadi ya'ni otadan olgan xromosomada resessiv gen onadan olgan xromosomada ham resessiv gen bo'lsa ikkita resessiv gomozigot resessiv holdagina bu kasallik rivojlanadi demak resessiv gen kasallikni keltirib chiqaradi buni alleli sog'lom bo'lishni ta'minlab beradi endi genotipi noma'lum sog'lom ota va sog'lom ona turmush quradi sog'lomlikni ikki xil genotipi mavjud u gomozigota dominant holda ham sog'lom bo'ladi yoki geterozigota holatda ham sog'lom bo'ladi shu sababli bu ota ona sog'lom bo'lsa ham lekin genotipi noma'lum bunday holatdami yoki bunda bunaqa holatdami aniq emas buni keyinchalik aniqlaymiz xullas shu sog'lom ota ona turmush qurganida farzandlari orasida sog'lom farzandlar va kasal farzandlari tug'iladi qachon kasallik rivojlanadi qachonki ikkita gomozigota resessiv genlari kelganida demak bu kasalimizni genotipi aniq gamozigota resessiv endi bu gamozigota resessiv genni bittasi otadan o'tadi bittasi onadan o'tadi demak bizda ota va onani genotipi aniq bo'ldi ikkalasi ham geterozigota ekan geterozigota ota onadan gameta olganimizda katta a kichkina a katta a kichkina a gametalar chiqadi bu ikkala gameta urug'langani masalan uchun tuxum hujayra spermatozoid urug'lantirsa gamozigota dominant individ rivojlanadi ya'ni unda dominant gen bo'lgani hisobiga ge, bu individ sog'lom bo'ladi endi katta a va kichkina a alardan getrozigota individ rivojlanadi bundan ham getrozigota individ rivojlanadi lekin bu ikkala individ ham sog'lom bo'ladi sababi dominant geni bor bu, bu uh, genni alleli dominant allei sog'lom bo'lishini ta'minlab beradi dominant bo'lgani hisobiga bular sog'lom bo'ladi lekin o'zida kasallikni keltirib chiqaruvchi resessiv genni o'zida saqlaydi ya'ni bular tashuvchilar hisoblanadi endi resessiv gen saqlagan tuxum hujoyra va resessiv gen saqlagan spermatozoid urug'lantirsa gomoziota resessiv genotipli individ rivojlanadi va bu individni fenotipi kasal hisoblanadi ya'ni bu kasallik autosomal resessiv holda ikkita ressessiv holda rivojlanishi hisobiga bu individimiz kasal hisoblanadi endi bu kasallikni yo'qolib ketishi uchun ya'ni irsiylanishini oldini olish uchun bunday individni faqat sog'lomlar bilan turmush qurdirish kerak bo'ladi ya'ni kasalni sog'lomlar bilan gamazigota dominant genotipli organizm bilan turmush qurganida yuz foiz bolalari sog'lom tug'iladi shunda de. demak xulosa qiladigan bo'lsak autosomal resessiv holda irsiylanadigan kasalliklar kasallik keltirib chiqarishi uchun avtosomal xromosomada bo'lishi kerak ya'ni jins tanlamasligi kerak erkaklarda ham ayollarda ham uchraydi bular va gomozigota resessiv holdagina ya'ni otadan va onadan olgan xromosomada gomologik xromosomada ikkalasida ham resessiv gen yuzaga kelganidagina bu kasallik rivojlanadi bu avtosomal resessiv holda resi kasallikni irsizlanish mexanizmi holdairsiaigan kasalliklarga quyidagilar kiradi bularni eng ko'pini ferment defitsiti ya'ni yetishmovchiligi kasalliklari tashkil qiladi hop ularga akulaz albinizm fenil ketanuriya sistik fibroz uroqsimon anemiya vilsin kasalligi fabrik kasalligidan tashqari barcha spingalipidoz kasalliklar gemoxromatoz glikogen storajd ya'ni glikogen zaxirasiga oid kasalliklar ularga von gerke anderson kori pompe kasalliklari va bir ikkita kasalliklar kiradi keyingi kasallik talasemiya va hanter sindromidan tashqari barcha muko polisaxaridoz kasalliklar keyingisi fridrix ataksiya va kartagener sindromi bular autosomal resessiv holda irsiylanigan kasalliklarga kiradi kelinglar eng keng tarqalgan autosomal resessiv holda irsiylanadigan sistik fibrozis kasalligi haqida gaplashamiz Lege, yani, khramosomada, khramosomada, gen bu sistik fibrozis kasalligi autosomal resessiv holda irsiylanadi ya'ni ota va onadan olgan xromosomada gomologin xromosomada ikkalasida ham resessiv gen bo'lganidagina bu kasallik rivojlanadi aytaylik dominant a gen s f t r oqsilini sinteziga javobgar gen hisoblanadi ya'ni bu proteinni kengaytmasi sistik fibrozis transmembran regulyator oqsil so'zlarini bosh harflaridan olingan shu oqsilni sinteziga dominant a gen javob beradi endi bu genda mutatsiya bo'lishi bu oqsilni chiqmasligiga olib keladi ya'ni mutatsiya bo'lib ressessiv genga aylandi va oqsil endi chiqmadi bu oqsil normada qanday vazifani bajaradi shilliq qavatni epitelisini apikal qismida ya'ni yuzasida xlor ionini hujayra ichidan hujayra tashqarisiga chiqishini ta'minlab beradi oddiy qilib aytganda bu oqsil xlor ionini kanali hisoblanadi va bu ion kanal atf ta'sirida ochiladi ya'ni atfga bog'liq holda ishlaydi e, ochilgandan keyin xlor hujayra ichidan hujayra tashqarisiga chiqadi xlor ionini hujayra tashqarisiga chiqishi natriy ionini muvozanatini balansini saqlab turadi endi ikkita resessiv gen birdaniga kelganida bu oqsil chiqmay qo'yadi sintez bo'lmaydi natijada xlor ioni hujayra ichidan hujayra tashqarisiga chiqmay qoladi va chiqmay qolishi hujayra ichida xlor ionlarini ko'payib ketishiga sabab bo'ladi endi ionlarni gidrostatik tortish kuchi hisobiga shu shilliq qavatdagi shilliq qavatdagi natriyni hujayra ichiga tortadi ya'ni xlor ioni minus musbatni o'ziga tortadi va hujayra ichiga ko'plab natriy ionlari kirishini ta'minlab beradi hujayra ichida natriy ioni ham ortadi endi natriy o'zi bilan suvni ham olib kiradi ya'ni hujayra ichida suv miqdori ham ortib ketadi natijada shilliq qavatimiz degidratatsiyalandi ya'ni suvsizlandi shilliq qavatlar qurib qoladi suvsizlanadi barcha traklarni shilliq qavatlarida suvsizlanish kuzatiladi bu siifibro kasalligi haqida edi sizlar bilan ushbu video darsimizda gaplashadigan ma'lumotlarimiz asosan shulardan iborat edi e'tiboringiz uchun rahmat keyingi darslarimizda ko'rishguncha salomat bo'linglar